Voy, usta aka, turing. Obunachilaringiz aksiya so'rayapsiz, uxlab yotishingizni qarang. Aksiya so'rayapti obunachilarimiz. Bo'lmasam boshladik. Anjan kiyimi menga tegma. Oppon jotman uxlab qoppan, bozordan qoppan degan ishlar mana bitta, xudo xohlasa, janglar ishlarimiz. Bu ishlarimiz 2 kilolik турецкий laminatlarda bo'lgan. Oshov moshovlari vakuum. Chekkalar резиновый PH 2 kilo razmerda. O'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Isbot qilib beramiz gapimizga bitta mana. Uydan yonmay qoladi mana shu payt. Chiroyli holatda osib beramiz. Вообще yonmaydi, o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Gapimizga isbot mana, umuman gram yongani yo'q. Chiroyli holatda. Bu ishlarimiz 2 kilolik 1 800 000 so'mdan aksiya narxida 4 dona bor. Andijon viloyati bo'ylab доставка qilib beramiz bu ishlarimizni. Обзор qilamiz.